Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, turingizlar. Mana bugun Sherzod bilan yana baliq ovga keldik. Sekirib gaprasini balani qochib ketishi mumkin. Chunki Sherzodan biz uni tashlama qilib, beshtalik ilmoq qilib mana Chirchiq daryosiga keldik. Mana shu yerda hozir biz ovlayapmiz. Hozircha hech narsa ushlaganimiz yo'q. Hozir sekin Sherzod yoniga boraman. Undan nima yangilik ekan, hozir bilamiz. Hormay. Qalay? Baliq o'g'li bo'lyaptimi? Nechta ushadingiz endi? Yolg'on bo'lmasa. Mana 5talik qilganmiz. Faqat biz otishni bilmayapmiz. O'shaning uchun ushalmayapmiz. Baliq bu yerda ko'p. O'shaning uchun poch ketmasin deb sekinroq gapiryapman. Siz shunga xafa bo'lmaysizlar, xo'pmi? Mana mening qalmog'im. Quyosh botgan. Biz ozob bir kunlik oziq-ovqat, quritilgan go'sht va non suv zaxirasi bilan kelib olganmiz. Bugun shu yerda qolamiz. Gugurt, tuz ozgina va ovchilar pichoq olganmiz. Mana shu yerda o'tin terib, chiqqan baliqni pishirib yemoqchimiz. Yangiliklarimizni kuzatib boring, biz bilan bo'ling. Hammaga omad, bizga ham omad.